Söngü futbol yangilikleri. Manchester United forwardı Edison Cavani Jahon Chempionati 2022 saralash doirasida Uruguay terma jamoasi safida ishtirok etmaydi. O'yinchini Buyuk Britaniyada amal qilayotgan karantin cheklovlari sabab chaqirmaslikka qaror qilishdi. Avvaliga o'yinchi ro'yxatda edi. Uruguay qizil ro'yxatga kiradi. Buyuk Britaniyadan qaytgan futbolchi 10 kun mehmonxonada karantinni o'tashi kerak. Uruguay terma jamoasi Ekvador bilan 10-sentyabr kuni o'ynaydi. Tottenham, Barcelona himoyachisi Emerson uchun 27,5 million funt taklif qildi. Kataloniya klubi taklifni qabul qilishdi. Transfer yaqin vaqtlarda amalga oshishi mumkin. Emerson o'tgan mavsum 38 o'yinda maydonga tushib, 2 gol va 4 assist qayd etdi. Fiorentina sobiq o'yinchisi Frank Ribery o'ziga yangi jamoa topdi. 38 yoshli fransiyalik futbolchi Lazio bilan shartnoma imzoladi. Tomonlar o'rtasidagi bitim 1 yilga mo'ljallangan. Ribery Rim klubi tarkibini erkin agent maqomida to'ldiradi. Futbolchi Fiorentina bilan shartnoma uzatish borasida muzokaralar olib bordi, ammo yakunda kelishuvga erishilmadi. Ribery o'tgan mavsum A seriya doirasidagi 29 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol va 6 assist qayd etdi. Getafe'ga qarshi La Liga doirasida o'yinda Barcelona'ning 2 futbolchisi jarohat oldi. Gap himoyachi Sergio Roberto va forward Martin Braithwaite haqida ketmoqda. Kataloniya klubi rasmiy saytining ma'lumotiga ko'ra, Roberto'ning qovurg'asi singan, Braithwaite'ning esa chap tizzasida noqulaylik bor va u shu sabab almashtirildi. Futbolchilarning tiklanish muddati tibbiy ko'rikdan so'ng ma'lum bo'ladi. Do'stlar, rolik yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.